xodimlarda shubha uyg'otgan yana bir Cobalt rusumli avtomobil egasi 1995-yilda tug'ilgan Namangan viloyatida yashovchi fuqaro ustasi faranglikda yuqorida zikr etilgan haydovchini yarim yo'lda qoldiradiganlardan bo'lib chiqdi. U o'zining Cobalt rusumli transport vositasiga tegishli bo'lgan 50F512T davlat raqam belgisining F harfini E'ga o'zgartirib, tezlikni oshirib harakatlangan vaqtida Toshkent viloyat hududida radar moslamasi tomonidan tasvirga olingan. Jarima qarorini shakllantirish jarayonida bu qalbakilik ham oydinlashgan va u boshqarmaning qidiruv surishtiruv xodimlari tomonidan qo'lga olingan. Men Namangan viloyati ustamanda turaman. O'qishim Navoiydaligi sababli, Navoiydan qatnaganim sababli nomerni o'zgartirib, ya'ni davlat raqamli 50F512T Cobalt rusumini o'z boshimchaligi bilan F raqamini E qilganim uchun javobgarlikka tortildim, ma'muriy javobgarlikka tortildim. Bundan qattiq pushaymonman. Endi mashinam Cobalt jarima maydoniga qo'yildi. O'zbekiston Respublikasining ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasining 6-qismida davlat raqam belgisi, yasama yoki o'zga usullarda o'zgartirilgan transport vositalarini xuddi shuningdek davlat raqam belgisi, ayni shu transport vositasiga tegishli bo'lmagan transport vositasini boshqarish bazaviy hisoblash miqdorining 10 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'lishi belgilab qo'yilgan. Qidiruv va surishtiruv xodimlari uddaburon qoidabuzarlarga nisbatan qonunlarimizda belgilangan tartibda hujjatlarni rasmiylashtirib, transport vositasini vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yishdi.